Toshkent City. Hilton mehmonxonasi. Nissan. Yo'laklar. Hozir bor narsa nimami kongress zali. Hilton mehmonxonasi o'rtada ko'l bor. Bu binolar yaqinda tushgan binolar. Yaqinda bu binolar bo'ladi, men bilvat. Bu binolar ham yaqinda tushadi. Yaqinda ko'tariladi. Mana binolar tushgan. Bu Havoy ko'chasi. Havoy ko'chasi oldi tarafda uylar ular. Hozir bor uylar. Mana zona endi tushyapti. Endi qurilyapti. Toshkent City parki, Boulevard uylarimiz.